Assalomu alaykum. YouTube ahli, qalaysizlar? Sog' salomatmisizlar? Ana qaranglar, biza elektrika mashinamizda safarga chiqdik. Sizlarga kichkina videochalar qo'yib boraman. Nima uchun? Hozir qaranglar. Biza Kaliforniyada havo mana bunaqa ochiq. Los-Anjelesda yomg'ir yog'di, lekin biza uyimizdan chiqqanimizga 1-2-3 soat bo'ldi. Qayerlardadir bunaqa bulut, qayerlardadir mana bunday ochiq havo. Bu yerda mana shunaqa dizel zapravka qiladigan benzin, bu yerda elektrika mashinalarga, Tesla mashinalari alohida, juda ham katta joyda. Boshqacha mashinalar, chunki Tesla'ning zaryadkasi boshqacha bo'ladi. Boshqacha mashinalarga mana bu yerda bunaqa zaryadka qo'yilgan. Biza отдельный nimasini ham olganmiz. Agar mabodo bunaqa zapravka topilmay qolsa, Tesla'ga qo'yib ham zapravka qilamiz. Переходник olganmiz zakaz qilib, chunki yo'limiz uzoq. Kim biladi qanaqa zapravka chiqadi, qo'yadi. Elektrika mashinada safarga chiqish baribir men uchun qanaqadir diskomfortli, chunki benzin bo'lsa, любой joyga kirib zapravka qilib ketaverasiz. Elektrika определенный joylarga kirishingiz kerak, uni oqtarib, topib, ichida hali ham programmalari bor, ko'rsatib turadi. Masalan, mana buncha kilometrga yetadi. Mana bunchadan keyin mana bu yerda bor deb o'zlari kartada chiqarib berib turadi. Baribir men bilasizlar, baribir boshqacha bunaqa mashinalarni yaxshi ko'raman. Benzinda yuradigan va gazni bosganda erkakcha ovoz chiqaradigan mashinalarni yaxshi ko'raman. Shuning uchun Mercedes, BMW shunaqa mashinalarda yuraman. Menga o'xshab BMW, Mercedeslarni yaxshi ko'radiganlar, ganyat qilishni yaxshi ko'radiganlar like bosib qo'yasizlar обязательно. Xullas, havoni ko'rdingizlar. Endi bundan keyingi shortslarda e'tiborli bo'linglar. Asta-sekin havo o'zgarganini ko'rsatib boraman.